demak azizlar biz davom etamiz uo markazida bugun nima gap tok shousi va yana bir bor eslatib o'tamiz bugungi ko'rsatuvimiz avvalgilari kabi jonli efirda e'tiboringizga havola etilyapti bugungi kunda ko'pchilik uyda qolgan holda masofadan ishlamoqda o'quvchilarimiz masofadan ta'lim olishyapti şey e, va ayniqsa shu maktab o'quvchilarini alohida qayd etish lozim aynan mana shu karantin davrida ta'limsiz qolib ketmasliklari maqsadida onlayn darslar tashkil etilmoqda va e'tiborga molik jihat bu albatta xususan o'z report tv telekanali ham aynan mana shunday darslarni tomoshabinlarimiz e'tiboriga havola etib kelyapti darslar onlayn o'tkazilyapti lekin shu bilan birga ota onalarda o'quvchilarda juda judayam ko'p savollar tug'ilyapti va biz shu savollarga javob olish uchun bugun studiyamizga xalq ta'limi vaziri sherzod xotamovich shermatovni taklif qilganmiz assalomu alaykum xush kelibsiz assalomu alaykum xush kelibsiz studiyamizga studiyamiz aytib o'tish kerak dezinfeksiya qilingan o'shaning uchun niqobni xavotirga berilmasdan yechib qo'yishingiz mumkin sizni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz albatta juda ham ko'plab savollar bor va bu savollarni menimcha o'zingiz ham ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boryapsiz xususan brifingda ham xalq ta'limi vazirligining matbuot kotibi ishtirok etib bevosita shu savollarga javob berib boryapti shunday bo'lsada sizni studiyamizga taklif etishga azm etdik maktab o'quvchilari uyda dars tayyorlashyapti şey bugungi kunda ular uchun onlayn darslari o'tilyapti aytib o'tdik ammo ayrimlar bu darslarni o'sha um, onlayn bo'lgani uchun tomosha qilishmayapti buni ham tan olish kerak uylarda endi bu ijtimoiy tarmoqlardan olingan savol qandaydir <laughs> bir uh -huh. nagruzka bor deyilyapti o'quvchilarga o'quvchilar наgruzka ko'payib ketgan ko'pchilik asosan ertalabdan kechgacha konspekt yozib keyin onlayn kundalikka joylash va yuborish kerak agar vazifa kundalikda bo'lmasa baho ham yo'q buni uyda boarlar, interneti borlar bir amallab eplashyapti ammo interneti yo'qlarga baho yo'qmi deb savol beribdilar masalan mm -hmm. shunaqa uh, bir savol bor ekan avvalo onlayn darslar haqida bu jarayon haqida gapirib bersangizda keyin bu savolga o'tsak menimcha yaxshi bo'ladi mm -hmm. endi uh, karantin e'lon qilingandan keyin hamma baribir aksariyat ota onalar bolalar uyda bo'ldi uyda bo'lgandan keyin faqat har kuni shu karantin ekan yana karantin kuchaydi boshqa bo'ldi faqat asosan stress mm -hmm. uh, bizani maqsadimiz shu bolalarimizni to'rtinchi chorani boshlash kerak edi mm -hmm. to'rtinchi chorani vaqtida boshlash kerak edi shuning uchun shu şu vaqtida boshlash şu uchun uchta kanalda alohida o'zbek tili rus tilida onlayn darslarni qo'ydik mm -hmm. endi albatta qisqagina muddat 2 haftagina vaqt bo'lib o'z bir hafta anaqa syomkani o'zini oladigan bo'lsak qo'yildi ishga tushdi ketdi buni nima ahamiyati bo'ldi birinchidan 6 million 100 dan oshiq o'quvchilarimiz bor <laughs> uzr reportdi bu bizani o'quvchilar emas uzr reporti bu, bu litsey kollej litsey bolalariga berilayotgan <laughs> bizaniki ta alohida onlayn maktab telekanallarda ketyati 6 million 100 mingdan no, oshiq ikki yuz ming deyarli 6 million 200 yuz mingga yaqin o'quvchi ya'ni shu o'quvchilarga uyda e, ta'limdan qolib ketmasligi uchun biza sharoit yaratib berdik endi <laughs> <laughs> toshkent shahridan boshqa viloyatda ancha farqi borda toshkent shahrida mana endi kundalik deyapmizmi <laughs> deyapmizbu deyapmiz <divamızı>, interneti bor <laughs> <laughs> viloyat markazida ham internet bor bo'lishi mumkin lekin uh, juda ko'p aksariyat joylarda internet orqali video ko'rish baribir qiyin masala <gazı> o'zi butun dunyoda internet baribir sekinlashish kuzatilyapti chunki ha hamma uyda bo'lgandan keyin internet baribir ko'p ketyapti shu jumladan o'zbekistonda ham ana shuning uchun biza tanlagan yo'limizni birinchi navbatda eng og'ir kontentni televideniya orqali berish nazarda tutdikki hammani uyida hamma emas deyarli aksariyat odamni uyida televizori bor televizor orqali beramiz dedik shu bahona ko'rib foydalansin dedik endi ijobiy tomoni da juda ko'p ota onalardan hozir minnatdorchilik kelyaptiki haqiqatda o'tirib bolalarim bilan dars qilyapman <laughs> birinchi narsa bolalarga qo'shimcha imkoniyat ikkinchisi baribir oilalarda faqat shu koronavirus koronavirus emasda sal bo'lsa ham bir ijobiy a bolalarni vaqtini samarali foydalanish oilaiy <laughs> muhitga sal bo'lsa ham ijobiy ta'sir qiladigan narsa bo'ldi ya'ni ota ona ham uyda o'tirgandan keyin mm -hmm. siqilib faqat shu yangiliklarda mana bunaqa qizil ekranlarda koronavirus ko'p bo'lgandan ko'ra shu ozgina shu bolasi bilan ko'rib nimanidir o'rganadi nimanidir harakat qiladi mana kechagida koronavirus infoda yozgan ekan ichki ishlar vazirligini matbuot kotibi yozgan anaqasi bitta ayol kishini nomidan gapirgan mana shu koronavirus bahani mani turmush o'rtog'im uyda kelib bolalar bilan dars qilyapti oldin hech unaqa bo'lmas edi bizani sal qadrimizga yetyapti onalarni deyapti ya'ni bizni bir hamkasbimiz ham shunday oтзыв ko'rdim hamkasbimiz ham uyimda bolam bilan birga hozir mana algebra darsini qilyapman o'zim ham o'rganyapman degan gaplarni eshitdik shu bahona o'rganish bo'lyapti ikkinchi tomoni ikkinchisi uni ko'rganimizdan keyin bizla ham mana vazirlik rahbariyat deymizmi xodimlar hammamiz ham darsni ko'ryapmiz oldin ham mundoq qarasa darslar bo'lgan lekin uni uh, hammasini efirda ko'rib turishingiz baribir o'ziga yarasha imkoniyat har ko'rgan sari bir yangilik keladi bir mm -hmm. narsa o'zgartirgi keladi shu jumladan mana hozir onlayn forma qilib qo'yganmiz odamlardan taklif olish mm -hmm. bu yerda hammana takliflar keladi borgan sari takomillashtirish ya'ni fikr qanaqa darsni yo'lga qo'ygandan keyin uni doimiy takomillashtirib borishda shunda yaponyani kayem prinsipini bilasiz mm -hmm. ya'ni kechagi darsdan ko'ra bugungi dars yaxshiroq bo'lishi kerak bugungidan ertangi yaxshiroq bo'lishi kerak ya'ni doim o'qtuvchilarimiz uh -huh. uh -huh. uh, ham xodimlarimiz ham shun ushida ishlashga harakat qilishadi lekin qarang bu tele darslardan tashqari uh, yana o'qituvchilarni o'zlari ham bolalarga vazifalar berishyapti to'g'rimi endi qanaqa uh, bu man boshida kanikul bo'lib qoldiyu o'sha uh -huh. paytda o'qituvchilar o'zi qo'shimcha uh, vazifalar beryotti chunki uh o'sha uh -huh. oldingi chordan yopishi uh -huh. boshqasi uchun qo'shimcha bolalarimizga taklif uh -huh. beryapti bundan buyog'iga hozir o'qituvchilarga hammasiga aytganmiz faqat televideniyada berilayotgan uy vazifani nazorat qilasizlar degan ba'zi bir holatlar bo'ldi chunki ba'zi bir ota onalar aytgan holatlar ham bo'ldi bundan tashqari o'qituvchi bizga yana qo'shimcha dars beryapti uy ich degan holatlar bo'ldi chunki mana bunaqa gaplar ham bo'ldi uzr gapingizni olaman o'qituvchilar berayotgan vazifalarni ertalabdan kechgacha konspekt yozib bu yerda o'sha tele darslar ham qolib ketyapti degan gaplar ham bo'ldi endi shuning uchun mana hozir sizlar ommaviy axborot vositalaridan yordamlashishinglar kerak bo'ldi faqat shu televideniyada berilayotgan uy ishi mm -hmm, shu uh asosiy uyishi agar o'qituvchilarni qaysidiri oxirigacha eshit chunki baribir mm -hmm. tizim kattada to'g'ri mm -hmm. yarim milliondan oshiq o'qituvchi bor qaysidirigadir oldin masalan ma'lumot yetkazish ham maylis orqali boshqa b hozir qanaa maylis mm ham yo'q boshqa ham yo'q kimdir telegramda aytgan kimdir telefonda aytgan yetib bormagan joyi bo'lishi mumkin mm -hmm. lekin sizlari baribir ko'pchilik ko'radi shu mm -hmm. bahoni hozir ota onalarga ham o'qituvchilarga ham aytib qo'yishimiz kerakki faqat onlayn darslarda berilgan uy ishini o'zigina bajariladi bu qolib ketib boshqa uyish berilmaydi endi qaysidir o'qituvchi endi albatta o'qituvchilarni ham o'zini juda tashabbuskorlari ham bor ambitsiyalilari bor ya'ni o'sha bolani masalan olimpiadaga tayyorlayman degani bordir boshqasi bor endi unaqa holatlar bo'lsa balkim ota onasi bilan kelishib birgalashib sal kuchliroq tayyorgarishlik qilishi mumkin mana o'zi umuman shunaqa gap bor biror bir ishni qilishdan ko'ra tanqid qilish osonroq deyishadi va aynan mana shu onlayn darslar boshlanganda tanqidlar qilindi va siz mana shu o'zim ijtimoiy tarmoqda kuzatdim bir chaqiriq bilan murojaat qildingiz o'sha muharrirlarni redaktorlarni va mutaxassislarni hamkorlikka chorlaymiz kelinglar mana birgalikda ishlaymiz bu hamkorligingizga bu chaqiriqqa qanaqa munosabat bildirildi bo'ldimi javob berganlar man lekin xursand bo'ldim xursand bo'ldimki befarq bo'lmagan insonlar ham ko'paygan Yani shu chaqiriqn orqasidan hozir yetti yuzdan oshiq odam biza yordam berishga tayyormiz deb yozibdi endi u 700 yuzdan oshig'i taxminan bir uch yuztasi yani toshkent shahridan uh -huh. endi bizaga nimaga toshkent shahridaligiki media markazda olinadida hammao karantinku uh shuning uchun e, agar u yoqqa qatnaydigan bo'lsa toshkent shahrida birinchi navbatda qaradik va qoraqalpog'iston respublikasi deyiladi aga qaradik ya'ni aytmoqchi bo'lganim baribir o'sha muharrirlikka yordam beraman degan odamlar ham anchagina chiqdi bu ham juda yaxshi ijobiy holat lekin ikkinchi chaqiriq bor edi u yerda o'qituvchilarga chunki boshida nima bo'ldi endi masalan birinchi haftada besh yuzta dars efirga ketgan bo'lsa bir <laughs> besh <laughs> oltita xato chiqdi boshqa bo'ldi shuni ancha muhokamasi bo'lgandan keyin br ikkita edi kommentlarda yozishyapti mana bu tanish bilishchilik bo'lgan boshqa bo'lgan yaxshi o'qituvchilar qolib ketib yomon o'qituvchini chiqarish har holda endi shu paytda tanish bilishilikia qaratia endi shunaqa gap o'z bo'lgani uchun mayli ho'p bizani o'qituvchimizdan yaxshi dars beradigan o'qituvchi bo'lsa marhamat video dars yozsin qo'ysin degan asosiy chaqirig'imiz shu edi o' bu faqat bizga redaktorlik qilib yordam berish emas lekin shu asosiy chaqiriqqa hozir mana bor yo'g'i bitta odam onlayn darsini qo'yibdi unga ham hali bitta ham odam lak ham qilmagan bir kommentariy ham yozmagan ya'ni u gapirish oson tanishbishlik bo'libdi yo bir qanaqadir anaqa bo'libdi boshqa lekin o'rniga qani kelinglar degan odam bir ikkitalari yozgan masalan mana mana bu maktabda mana bu yaxshi o'qituvchi bor yaxshi o'shani topib gaplashsik o'qituvchini o'zi aytyapti yo uzr mani oilaviy sharoitim to'g'ri kelmaydi man hozir chiqolmayman yoki man chiqmaganim yaxshi deb o'qituvchini o'zi xohlamayotgan holatlar ham ko'p o'zi umuman qaysi nima qanday kriteriyalarga asosan bu o'qituvchilar tayyorlanyapti endi boshida nima bo'ldi karantin e'lon qilindi biza o'sha kunni o'zidan endi boshidan ham ozgina harakat bor edi alternативный plan b qilib harakat qilayotgandik lekin hech kimga bir e'lon qilmayotn edik lekin qisqa muddat bo'lgani uchun masalan hamma bilib yuradigan o'qituvchilar bor masalan yaxshi o'qituvchi deydi kimdir iltimos qilib maslahatga so'raydi boshqa deydi yil o'qituvchilarini olgan o'qituvchilar bor qanaqadir bir ko'rik tanlovlarda qatnashgan o'qituvchilar bor o'sha hamma bir biridan so'rab olgani bor lekin endi buni so'rab hammadan oldi deganini endi agar buni tanish bilishlik deb baholamasa chunki hech qaqa konkurs o'tkazilgani yo'q bir qanaqadir alohida bir tanlov -oh, shartlari -oh, ishlab chiqarilib buni o'ziga ham bir yil ketadida o'zi imkoniyati ham o'qmi imkoniyati ham yo'q edi shuing uchun olindi ho'p endi olindi u qilib qoldirilgan narsa emas chunki jarayonda ancha o'zgarishlar bo'lyapti qayertadir qaysi o'qituvchi o'z xohishi bilan chiqib ketgani bo'ldi mana boshida biza nimaga tanqidga ozgina xafa bo'ldik xafa bo'lganimizna u tanqiddan emas bu tanqid e, sababli bizani o'sha o'qituvchilarimizni e, e, ruhiga salbiy ta'sir qilgan hmm. chunki e, hozir ikki yuzga atrofida bizani shu e, o'qituvchilarimizni mutaxassislarimiz qatnab mana boshida nima bo'ldi o'shalarni ham biz hech kimi majburlaganimiz yo'qku hmm. kelasizlarmi mana har xil tavsiya qilishdi o'qituvchilarni yaxshi o'qituvchilar deb ular bilan gaplashib kelasizlarmi mana mana shunaqa holat lekin karantin yoki e, yo'q oilaviy sharoitinglar bo'lmasa yoki qo'rqsanglar qatnashishga hech kim sizlarni majburlamaydi deganda yo'q tan berish kerak shu o'qituvchilarimiz hech qanaqa ortiqcha pul ham so'ramadi boshqa ham qilgani yo'q bir qanaqadir mm -hmm. alohida bir usловияе ham qo'ygani yo'q tashabbus o'z qo'llaribi o'zi tashabbus bilan fidoyilik bilan chiqdi endi faraz qiling shunaqa fidoyilik bilan dars beryapti o'qituvchimiz boshqada uni masalan bir birbalo опечатkasini topib olib bu o'qituvchi tupoy ekan bu boshqa ekan bu ahmoq ekan deb ming uni yerga urib tashlashyapti keyin uni olingan skrinshotini o'sha o'qituvchi o'tirgan bolalari bilan bo'lgan gruppasiga telegram gruppaga tashlayapti uni bechora bolasi xafa bo'lyapti u bizaga yozyapti vazirlik buni himoya qilmaysizlarmi ya'ni qanaqa odamlar tushunmasdan o'qituvchini obro'sizlantirishga harakat qilyapti to'g'ri orasida kimdadir qo'pol xato o'tganlari ham bor boshqasi ham bo'lishi mumkin lekin o'qituvchini obro'sizlantirishga harakat salbiy harakat bu yaxshi narsa emas biz mm -hmm. unga chek qo'yishimiz kerak xato hammada o'tadi xato o'tganda mayli imkon boricha yordamlashinglar tuzatinglir mana bitta darsda xato o'tib ketsa keyingi darsga ke, biz ataylabdan o'qituvchidan iltimos qilyapmizki keyingi darsda mana oldingi darsda mana shunaqa xato o'tib ketgan ekan mana buni mana shunaqa to'g'irlab ketyapmiz deb keyin to'g'ilab mm ham ketadi ya'ni birinchi aytmoqchi bo'lgan narsam tanish bilishchilik deb o'tdi degan narsaga mana hali shuncha vaqt o'tdi hali bironta o'qituvchi mana bundan zo'r <laughs> ekan deb chiqib videorolik <laughs> yozgani yo'q bittagina bola yozgan ekan hali ko'rishyapti uni ham hali bir alohida bir kommentariy u narsa yo'q ikkinchisi o'qituvchini baribir obro'sizlantirishga yo'l qo'ymasligimiz kerak albatta keyin yana bir holatlar bo'ldi telegram orqali kimdir uh, hududlarda uh, masalan uh, biron bir gaplar gapirgan ekan ingliz tilida o'tgan hmm, rus tilida o'tgan qanaqadir hmm, uh, aksenti bor yana boshqa boshqa holatlar hmm. lekin u telegramda tarqalganlar bu bizani onlayn darsga aloqasi yo'q hmm, hmm, tushunarli ular o'zi kimdir qo'shimcha bir uh, tashabbus bilan qilgandir boshqa <laughs> lekin uni ham o'sha uh, sinfini telegram gruppasida yozgan gapini shu o'qituvchini obro'sizlantirish uchun uni olib troluzga yoki boshqaga boshqaga tarqatgan ota onalar yoki shu o'quvchilarni tarbiyasizligidan dalolat to'g'ri to'g'ri sherzod xotomovich mana shu til bo'yicha darslarga tele darslarga hamma fanlar qamrab olindimi man ayrimlar bilan gaplashganimda o'sha farzandi maktabga boradigan masalan fransuz tilidan shu darslar chetda qolib ketdi umuman umumanshug'ullanishmayapti bolalar degan gaplar bo endi boshida birinchi tez bo'ladigan narsalarni qildik hammasini chunki aytganimdek mana hozir ikki yuzga yaqin odam ishlayapti televideniyada buni o'zi juda ko'p mana karantin davrida o'zi imkon boricha odam kamaytirish kerak mm -hmm. boshida mana kamaytirdik kamaytirganimiz natijasida o'qituvchini o'zi tayyorlab keldi uni olindi u efirga ketgandan keyin albatta qanaqadir texnik xatolar o'tdi to'g'ri mana hafta uh, bir haftani tajribasi ko'rsatdiki biza oraga muharrir qo'shimcha qo'yishimiz kerak o'ziga yarasha bir filtr bo'lib xatolarni kamaytirish uchun shuning uchun qo'shimcha filtr bo'ladigan odamlarni jalb qildik ular hozir o'tirib yana birinchidan mm -hmm. prezentatsiyani qilishdan oldin o'qituvchiga qarash uchun ishlashyapti va efirga olish jarayonida va efirda montaj jarayonida qo'shilib odamlar qo'shishga majbur bo'ldi chunki xuddi shu savolingiz qardosh tillar bo'yicha ham borda mana masalan siz hozir bitta qaysidir fanni aytdingiz bitta tilni aytdingiz lekin bizada o'zbekistonda ta'lim yetti tilda olib boriladi yetti tilda olib boriladi lekin uni ham hozir texnik imkoniyati yo'q hozirgi ahvolni ko'radigan birinchidan joylarda yetarlicha kanal topish muammosi chiqadi ikkinchidan televideniyani deyarli hamma studiyasini band ham qilib bo'lganmiz u studiyadan yana qo'shimcha studiya topish ham deyarli imkoniyati yo'q chunki kechasi o'n ikki birgacha qolib ketyapti o'qituvchilarimiz ham xodimlarimiz ham syomka qilib montaj qilib o'ziga yarasha oson emas shanba yakshanba kunlari ham ham o'sha qardosh tillardak maktablar yo'q toshkent shahrida u yerda o'qituvchilarni olib kelib toshkentda buyerda olish shuning uchun uh mana shunga o'xshagan baribir qayerdadir haqiqiy maktabdan orqada qoladigan bir kamchiligi bo'ladigan holatlar bor endi mana fransuz tiliga keladigan bo'lsam albatta imkoniyat bo'lsa uni albatta qo'shimcha qo'shimha qilib olamiz fransuz tili bor yana nemis tili bor o'zi umumn qarasangiz tillarimiz ham ko'pda uni qo'shib uni qo'shmasak ham bo'lmay qoladi endi hozir ta'kidlab o'tdingiz mana shu tanqidlar haqida bu o'sha hozir fidoyilik qilayotgan o'qituvchilarimizga ruhan ta'sir qilishi ham mumkin aslida chunki hozir 'z o'z tashabbuslari bilan chiqqanlar ham keyinchalik mana shunday nishonda qolmaslik uchun ham o'zlarini chetga tortishlari mumkin qo'y mana shu onlayn darslarda tinchgina qatnashmay qo'ya qolaman degan fikrlar ham bo'lishi mumkin umuman shu kunlarda endi vaziyatdan chiqish uchun onlayn darslar qisqa <uskı> muddatlarda tashkil etildi aytib o'tganingizdek va bugungi kunda o'sha qahramonlari shifokorlar deb aytilayotgan bo'lsa mana shu onlayn darslarda ishtirok etayotgan umuman onlayn <laughs> darslarni qilayotgan o'qituvchilarimizni ham bemalol mana hozir aytyapsiz yarim kechagacha qolib ketishyapti ularni ham bemalol qahramonlar deb aytishimiz mumkin umuman bu onlayn darslar tashkil etish g'oyasi va umuman andoza qayerdan olindi yoki bu o'zimizni <usum> xalq ta'limi vazirligini bir g'oyasi bo'ldimi endi uh, birinchi navbatda ular qahramonligi u aniq narsa uh -huh. uh, aniq masala shuning uchun ham biza alohida mana birinchi haftani yakuni bo'yicha bordikda o'sha eng yaxshi o'qituvchilariniz hammasiga o'zimizni uh, sohaviy mukofotlarni berdik uh -huh. mana faxriy yorliq deymizmi uh -huh. yoki xalq ta'limi a'lochisimi yoki xalq ta'limi fidoyisi ko'krak nishonlari bular odatda yo mustaqillikka yoki o'sha o'qituvchilar kuniga beriladigan uh -huh. mukofotlar lekin birinchi haftada ayniqsa ba'zi birlari ozgina xafa bo'lib mana shunaqa bo'lgan holatlarda borib e, ma'naviy qo'llab quvvatlash uchun ham moddiy ham ma'naviy qo'llab quvvatlash uchun borib anaqa qildik rahmat xuddi shu tashabbusni hozir e, qolgan tashkilotlardan eshitdim ba'zi birlari borib o'zini minnatdorchiligini bildiryapti o'ziga yarasha e, mana hozir ko'pchilik o'qituvchi e, anaqaga e, mediklarimizga o'zini yordamini <laughs> <ki>, beryaptiku <jöle de. gülüyor> joylarda <laughs> bu ham mana bir o'ziga yarasha bir yaxshi e, bir e, harakatga aylandi <laughs> Berishan, el, baradu, Yendi, ıı, bu ham o'qituvchilarimizga yordam berish ham o'ziga yarasha harakatga aylanib boradi deb umid qilaman endi tashabbus bo'yicha endi respublika bo'yicha mana prezidentimizni topshiriqlari bilan alohida farmoyish bilan respublika komissiyasi tuzilgan xabaringiz bor endi respublika komissiyasi bosh vazir boshchiligida u komissiyani hamma a'zolari bor shu jumladan biz ham shu komissiyani a'zosimiz albatta u komissiyani hamma muhokamasi ham ommaviy axborot vositalari chiqqani yo'q mm -hmm. ayniqsa boshidagi muhokamalari ko'p narsa ommaviy axborot vositai chiqqan endi umumiy mana karantin joriy qilinib maktablar kanikulg e'lon qilingandan keyin endi ommaviy qattiq chiqdi undan oldin ham mana bosh vazir boshchiligida bir necha bor yig'ilishlar bo'lgan mm -hmm. prezidentimizni bevosita mm -hmm. har bir qadam bo'yicha axborotlar berilgan boshqa shunda albatta epu hukumat bo'lgandan keyin hukumat uh, hamma narsaga tayyor bo'lishi kerak lekin vhim qilmasligi kerak shuning uchun ham hamma bu masalalar aytganingizdek xorijiy tajriba ham o'rganilgan bizani texnik imkoniyatlar ham o'rganilgan mana masalan qo'shnimizda yengil qozog'istonda birinchi onlaynga o'tib ko'rishdi keyin onlayndan keyin bo'lmagandan keyin televideniya variantini qiladigan bo'lishdi ya'ni birinchi onlayn qilib ko'ramiz deb onlayn internet orqali internet ko'tara olmagandan keyin televidenyaga o'tishdi ya'ni har bir variantlarni ko'rib shu shuvariantga kelganmiz eng mm. optimal variant hukumat mm -hmm. komissiyasi ichida ya'ni nimaga hukumat komissiyasi chunki bu faqatgina bitta vazirlikni uh, harakati bilan bo'ladigan mm. narsaas albatta mm -hmm. mm -hmm. bu bir haftani ichida tez bo'lishini sababi ham hukumat boshchiligidagi komissiya tegishli vazirlik idoralarni hamkorligi uchun mm -hmm. chunki nimasi tez bo'ldi mana birinchi navbatda o'sha bir haftada uchta yangi kanal ochildi mm -hmm. uchta yangi kanal ochilishda işte, bu televideniya tarixida ham o'zi bir haftada uchta yangi kanal ochishi manimcha unaqa oldin bo'lmagan narsa bo'lsa kerak ikkinchidan aloqachilarni tarixida ham aloqachilar ham endi joyida o'sha kanallarni texnik yetkazib berish kerakku ularni tarixida ham ya'ni milliy teleradio kompaniya axborot texnologiya vazirligi va xalq ta'limi vazirligi hamma baribir bitta bir yoqadan bosh chiqarib ishlagani uchungina joyida bo'la bu narsa sherzod xotamovich endi meni nazarimda bolalar to'rtinchi chorakki uyda tugatishsa kerak yana bilmadim shunday deb o'ylayapman sizni fikringiz bu haqida va bitiruvchilar bor ularni bitiruv imtihonlari nima bo'ladi agarda agarda vaziyat cho'ziladigan bo'lsa endi o'sha haligi gap albatta yaxshi niyat qilishimiz kerak xudo xohlasacho'z qutulaylik bu ofatdan ham lekin plan b plan b bo'lishi kerak plan b hozir bizani vazirlik oliy ta'lim vazirligi davlat test markazi ta'lim sifatini nazorat qilish inspeksiyasi shu hamma vazirlar ishtirokida ishchi guruh tuzilgan xorijiy tashkilotlarni taklif qilganmiz shu yunisef bor yunesko mana kuni kecha ular bilan ham videokonferensiya qilib gaplashdim butun dunyoda mana mana shu muammo qiynab turibdi butun dunyoda maktabni ya'ni bitiruv imtihonlari va kirish imtihonlari qanaqa tashkil qilinadi degan holat juda ko'pchilikni qiynab turibdi hozir ishchi guruh hamma variantlarni o'rganib chiqyapti ijobiy tomondan salbiy n hozir aytadigan oldindan aytadigan gapimiz yo'q optimal variant topilgandan keyin uni e'lon qilinadi albatta u maygacha vaqtimiz bor xudo xohlasa uni e'lon qilamiz sherzod hattamovich mana jonli efirdan foydalanib yurtdoshlarimizga umuman teletomoshabinlarga qanday bir murojaatingiz bor yoki qanday bir fikrlarni aytgan bo'lardingiz aytmoqchi bo'lganimiz birinchidan o'sha mana prezidentimiz oxirgi selektorda alohida murojaat qildilar mana shuncha muammo turibdi birinchi o'sha koronavirus turibdi undan kelib chiqadigan antikrizis krizisga qarshi bo'lgan choralar turbdi shuncha katta muammo tursa ham prezidentimiz alohida ota onalarga o'quvchilarga murojaat qildilar vaqtinglarni bekor ketkazmayli onlayn darsdan foydalanib o'qinglar dedi qo'shimcha kitob kitob o'qinglar badan tarbiya bilan shug'ullaninglar sog'lom turmush tarzi sog'lom ovqatlanish ya'ni xuddi shu prezidentimiz aytgan murojaatni har bir ota ona har bir oila har bir o'quvchi joyida amalga oshirishini tilayman chunki bu eng kerak narsalarni mana davlatimiz rahbari aytdilar yani juda masala ko'p hamma balki hammani hayolida o'sha koronavirus ham turibdi ko'pchilikni hayolida buyog'iga iqtisodiyotimiz nima hmm. bo'ladi mani o'zimni shaxsiy biznesim nima bo'ladi hmm. oyligim nima bo'ladi degan mingta masala bor lekin farzandlarimiz kelajagimiz nima bo'lgan taqdirda ham farzandlarimizga hozirgi sarmoyamiz ya'ni o'sha vaqtimiz ham e, uyda bo'lgan vaqtimiz ham e, bu ham sarmoyada o'sha vaqtimizni e, yo e, qanaqadir serial ko'rishga yoki e, o'tirib olib kimnidir xatosini topib olib internetda kun bo'yi o'tirib olib g'iybat qilishga ishlatishimiz mumkin lekin o'sha vaqtimizni ko'proq o'sha farzandimizga yaxshi tarbiya berishga farzandimiz bilan ko'proq dars qilishga ko'proq u bilan kitob o'qishga ishlatganimiz manimcha maqulroq bo'ladi deb mm -hmm. o'ylayman shuni qilishimiz kerak keyin mani yana bir katta xavf solayotgan masala bu baribir oilada hamma birga bo'lgandan keyin hamma ko'p vaqt birga o'tirib qolgandan keyin ba'zi bir oilalarda kelishmovchiliklar ortib ketishi mumkin -hmm. kuchayib ketishi mumkin -hmm. buni natijasida bizani bolalarimiz jabr ko'rib qolishi mumkin -hmm. mana mm -hmm. mana shuni ota onalarimizdan yoshi katta obro'li insonlarimizdan iltimos qilaman oilada tinchlik totuvchilik o'zaro mehr oqibatni saqlashda yordam berishsin ayniqsa o'zini siqilganlarini yengiliklarni ko'rishi <laughs> bormi yoki hayotda ro'zg'orda qiyinchiligini alamini farzandlaridan olishmasin mana mana shu karantin paytida bizni bolalarimizni eson omon sog' salomat qilib <laughs> bilimidan orqada qoldirmaydigan qilib chiqarib olishimizni tilayman aytganingiz <laughs> kelsin studiyamizga elganingiz uchun sizga tashakkur va alohida aytib o'tmoqchiman sherzod xotamovich kecha tavallud ayyomlarini nishonladilar biz tabriklaymiz ijodiy guruhimiz nomidan va o'ylaymizki yurtimizda millionlab o'quvchilar bor ular baribir ijobiy fikrlar aytib o'tganingizdek ko'p Man, aynan mana shu onlayn darslar mana shunday qiyin sinovli kunlarda baribir ularni ta'limsiz qoldirmaslik uchun o'sha hukumat komissiyasi davlatimiz rahbari tomonidan xususan mana xalq ta'limi vazirligi tomonidan muayyan ishlar qilinmoqda va albatta ularni xursandchiliklari o'z natijasini beradi va navbatdagi tug'ilgan kunlaringizni uh, albatta xursandchilik bilan yaxshi kunlarda kundar chiroyli kunlarda nishonlaysiz degan umiddamiz qimmatli vaqtingizni uh, sanoqli daqiqalarni bizni studiyamizga tashrif buyurib o'tkazganingiz uchun rahmat deymiz ishlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz rahmat, rahmat. sog' bo'ling biz esa bir necha daqiqalardan so'ng yana jonli efirga qaytamiz rahmat